yoshlar haqida qancha gapirsam charchamayman. Nima deganda, sizlar haqida gapirganda ochig'ini aytsam, o'zim ham xuddi bir yosharib ketganday o'zimga his qilaman. Shu nuqta nazardan qaraganda men yaxshi bilaman, sizlar ham yaxshi bilasizlar. Zamon o'tadi, baribir bizlarni qilgan ishlarimizni davomchisi bo'lmoq. Mana shunday yigitlar, shunday navqiron yigitlarni ko'rib va shunday qizlarni tarbiyasini bugun hammamiz ham qatnashib, bunday go'zal yurtda yashash, shunday yoshlarni ertangi kunini o'ylab, mana shunday baxtli bo'lishga aytaylik, kim bizaga xalaqit beradi? Mana shu osmon, mana shunday yorug' osmon, mana shunday yigitlar, mana shunday qizlar, mana shunday qariyalar bu zamonni kim bir vaqtlar havas qilgan edi? Xalqimiz havas qilgandi va shunday havasga kim bizlarni yetkazayapti? Faqat yaratganimiz. Yaratganimizdan doim so'rab, mana shunday pok bo'lib ertalab so'rasak, albatta bizlarni yo'limizni ochib beradi va hech qachon hech kim mana shu yurtda Xudoning nazari tushgan shu yurtda hech kim hech qachon kam bo'lmaydi, bolalarim, eshitinglar shuni.